Endi qarang, hozir siz holatingiz qanaqa? Yaxshi? Balandroq gapiramiz. Baland. Ovozimiz baralla. Erkin qo'yasiz o'zingizni. Baland gapirasiz. Sizni ovozingiz, sizni ishonchingiz, o'zingizga bo'lgan ishonchingiz. Qo'rquv qolmadimi? Ketdi? Молодцы. Hozir aytgan reja bo'yicha keta olamizmi? Uddalaymiz, a? Молодцы, zo'r. Siz qanaqa savollaringiz bor? Hozir nimalardir insaytlar oldingizmi o'zingizga? Mana konsultatsiyada bor farzandingiz bilan ishladik. Qanaqa insaytlar oldingiz? Nimalar xatolaringizni tushunib yetdingiz? O'g'lingiz bilan hozir yaqin bo'ldingizmi? O'zi his qildingizmi? Masalan, baribir jazolangan farzand onam yomon ko'radi degan установкasi